Zebni sopam bosh aylanishi, turli xil dorilardan, xususan uyqu dorilarini ko'p iste'mol qilishdan ham kelib chiqishi mumkinmi? Uyqu dorilarini birinchi nojo'ya ta'sirlardan biri bosh aylanish hisoblanadi. Umuman olganda shifokorlar uyqu dorilarini yozishga majbur bo'lishadi. Va uni sxema bo'yicha ichib, sxema bo'yicha uni tugatish to'g'ri yo'l hisoblanadi. Ammo uyqu dorilar hamda neyroleptiklar, gipnotiklar kabi dorilar yozilganda bemor o'sha dorini ichib, undan halovat topib, voy mazza ekan-ku dori bilan uxlashdi. Bunga o'rganib qoladi va endi dori tugashi bilan voy men dorim tugayapti, endi o'zim uxlolmayman, dori olib kelib beringlar deb doriga qaram bo'lib qoladi. Yoki dori ichgandan keyingi holat unga yoqmaydi. Ya'ni dori bilan uxlash bosh aylanishini, ertangi kuni karaxtdek bo'lib yurishni, ertangi kuni biroz uyquchan, xuddi uyqu kelyapti, lekin uxlolmaydi, yarim uyquda bo'lib yurish holatlarini olib keladi. Hamda bu insonda endi yangi shikoyatlar paydo bo'ladi. Qo'l oyoqlarda qaltirash, ba'zan boshni ham qaltirab turishi, ko'p terlash, uyquni uyquga to'ymaslik va uyqudan o'sha dori bilan uxlagan taqdirda ham uyqudan miya dam olib turmasligi, kayfiyatni turg'un emasligi yoki bir daniga kayfiyatni tushib ketishi, xavotir, bezovtalik, muskullarda, yelkada, qo'llarda, bilakda, oyoqda hech qachon bo'lmagan og'riqlar. Bu og'riqlar birov urib olganda bunaqa og'rimaydi yoki juda ham ko'p ish qilganda bunaqa og'rimaydi. Bu og'riqni tasavvur qilib bo'lmaydiki, u boshqacha og'riq. Muskullarda polineuropatiyalar, ya'ni xuddi bir narsa yurgandek bo'lib ketishi, xuddi bir narsa jimirlagandek bo'lib ketishi. Mushaklarni kuchsizligi. Muskulimda kuchim yo'q deydi. Men o'zi ichimda kuchim yo'q. Bir qandaydir ichki qaltiroq bilan yurman deydi. Oshqozon ichak sistemasini barqaror turg'un ishlamasligi. Ya'ni ich kelishi, ich ketishi, ovqat hazm qilishi jarayonlarini ham buzilib ketishi. Va inson endi biron bir jismoniy harakat qilishdan ham tiyilib borish holati hamda yopishqoq fikrlar, men bugun uxlolarmikinman, dorisiz uxlolarmikinman, bugun men dori ichmasam uxlolarmikinman. Dori ichmagan kun uxlamaydi albatta, chunki doriga qaramlik paydo bo'lgan bo'ladi. Dori uxlamagandan keyin endi men kunduz kuni uxlashim kerak, chunki bugun uxlamadim degan qo'rquvlar bilan endi zanjir holatiga kirib qoladi. Ya'ni mana shunday bir doiraga ichiga kirib qoladiki, dori bo'lmasa uxlamayman, dori ichdim, uxladim. Dori ichmadim, uxlay olmas ekanman, demak men o'zim uxlay olmas ekanman. Demak men o'zim uxlay olmaydigan bo'lib qolman. Endi men o'zim uxlay olmagan degan bo'lib qolsam qanday bo'ladi? Endi dorisiz qanday hayotda yashayman? Endi bir-biriga ulanib ketgan mana bu qo'rqituvchi fikrlarni o'zi yopishqoq fikrlar nevroziga va uyqusizlikni insomniya deb ataymiz. Insomniyani yana ham chuqurlashtirib yuboradi. Aslida hammasi oddiy, yengil shikoyatlardan paydo bo'lgan bo'ladi. Uyqu dorilariga qaramlikni birinchi ko'rinishlardan biri bosh aylanishi, qo'ldagi qaltiroqlar, terlab ketish, uyqu dorisi uxlolmayman degan fikrni turg'un paydo bo'lib qolishiga olib keladi. Agar sizda uyqu doriga qaram bo'lib qolish holati kuzatilayotgan bo'lsa, doriga qaramlikdan, xususan uyqu doriga qaramlikdan chiqib ketishni tavsiya beramiz. Buning uchun esa psixoterapevtlar bilan ishlab, o'zingizni tanangiz uxlay olishi va uxlaganda uyqu
sizni uyqu paydo qilish sistemangiz ishlab ketishiga ishonch paydo qilish bilan ishlaymiz hamda uyqusizlikka olib kelgan posttravmatik stress buzilishlar, ya'ni hayotingizdagi og'ir ko'rgiliklarning uyqusizlikni ushlab turgan bo'lsa, ular bilan ham ishlagandan keyin uyqu paydo bo'ladi. Shunda uyqu dorilarga qaramlik umuman uxlay olmaslik holatini keltirib chiqarishi mumkinmi? Uyqu dorilariga qaramlik uyqu dorilarini dozasini oshish bilan boshlanadi. Ya'ni avval bitta dozadagi uyqu dori yaxshi uyqu paydo qilsa, u yordam bermay qo'yadi. Endi ikkita doriga yoki ikkita dozaga o'tishiga sabab bo'ladi. Avval uyqu dori uxlatardi, endi uxlatmay qo'ydi degan narsaga olib keladi va keyinchalik uyqu dorilari ta'sir qilmaslik etapiga ham kelishi mumkin. Unda buxor qanaqa qilib davolanadi? Albatta og'ir savol berdingiz. Ya'ni uzoq uyqu doriga o'rganib qolish o'zini uyqu sistemasi melatonin, biz bilamiz melatonin degan ichki mediator ishlab chiqarilishi kerak. O'shanaqa gormonlarimiz bor bizning ichimizda. Mediator boshqa narsa, gormon boshqa narsa. Va bitta mediator, masalan, ham gormon bo'lishi mumkin, ham mediator bo'lishi mumkin. Masalan, adrenalin ham gormon sifatida, ham mediator sifatida. Nima degan? Ham nerv ichida yuradi bu modda, ham qon ichida yuradi bu modda. Xuddi shunaqa melatonin moddasi kechqurun soat 9 dan soat tungi 2 gacha ishlab chiqariladi. Faqat mana shu paytdagina siz svetsiz, chiroqsiz uxlaganingizda sizning ichingizda melatonin moddasi paydo bo'ladi. Melatonin moddasini avvali vitamin D ko'rinishida bo'ladi. Shuning uchun vitamin D kam ekan, shuning uchun melatonin ishlab chiqarilmayapti ekan deb vitamin D ga ruju qo'yishadi. Ammo bu ham melatoninni ishlab chiqarmasligiga, ya'ni uyqusizlikka sabab olib kelgan holatlarda endi yoki shifokorlar yoki o'zini uyqusizligini internetdan o'rganib yurgan bemorlar tupik holatiga tushib qoladi. Bunday tupik holatlardan biz ko'p chiqarganmiz. Oson yo'li yo'q. Har bitta uyqusiz bemorni qanaqa qilib uyqusizlikka kelib qolganligini tag tubini o'rganib, o'sha asoratlarni, bu dori asoratlari bo'ladimi, bu psixologik travma asoratlari bo'ladimi, o'rganib va o'ziga ishonch paydo qilib bo'lgandan keyin biz uyqu sistemasini paydo qiladigan psixoterapevtik metodlardan, xususan gipnoz, o'zini o'zi gipnoz holatiga kirgiza olish, miyasidagi uyqudan oldin to'xtovsiz fikrlash, ruminatsiya, ya'ni miyaga yomon fikrlar kelaverib uxlatmaydigan holatlarni bartaraf qilish yoki o'sha joyiga qarasa, "voy, yana uxlamayman" degan qo'rqituvchi holatlarni bartaraf qilish bilan ishlaganimizdan keyin o'sha insonda uxlash jarayonini biz sekin-asta yuzaga keltirib berishimiz mumkin. Ko'plab kuzatuvchilaringiz uchun qiziq ma'lumcha bu savol. Aytib o'tdingiz, o'sha uyqusiz bo'lgan insonlarga terapiya qilish orqali, turli xil psixoterapevtik o'sha terapiyalar qilish orqali uyqusini tiklashga yordam beramiz deb. Xo'p, bitta terapiyadan keyin, masalan, bir soat siz bilan ishlab bitta terapiya olgandan keyin doimiy tarzda dorilarsiz uxlay oladigan natijaga erishish mumkinmi? Yoki shu natijaga erishish uchun necha martagacha psixoterapevt bilan ishlash kerak ular? Bu o'sha insonni miyasidagi dori qanchalik o'zgarish qilib tashlaganiga bog'liq. Masalan, mana sizni mana qo'l sifatida ko'rsatayapman. Bu qo'l, aytaylik, bu yerda mana bunday tomchilar chiqadi. Tomchilar bu melatonin bo'lsa, o'shandan chiqqan tomchilardan sizni qoningizga kiradi, uxla, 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 uxlash rejimi
paydo bo'ladi. Ya'ni uxlaganimizda bizni hamma a'zolarimiz sezmaydi. Faqat quloq eshitish sezgisi qoladi. Ya'ni uxlagan odam ko'zi ko'rmaydi, tam sezmaydi, organ va sistemalari to'xtaydi, yurak juda ham kam urishga keladi, ya'ni yurak ham o'zini tiklab oladi. Kunduz kuni 70 ta ursa, uyquda 40 ta, 50 ta uradi. Jigar to'xtaydi, jigar ham tinchlanib oladi. Aytaylik, oshqozon hazm qilmaydi, ichak kechasi g'urillab-g'urillab hazm qilib ishlamaydi. Hammasi to'xtaydi. Faqat quloq qoladi. Quloq nima uchun kerak? Shovqin bo'ldi, eshit taqiladi. Ko'zingiz ko'rmaydi-ku, quloq eshitadi. Shu bitta o'sha quloq qoladi. Qolgani uxlash kerak. Miya ham uxlash kerak, fikrlanmasligi kerak. Fikrlaydigan miya tush ko'ryapti deb aytamiz. Va endi mana bu qo'ldan o'sha chiqayotgan melatonin keladi-da men dori aytadi. Men qara, sen melatonin chiqarmagin, men o'zim keldim deydi. Sen kerakmasan, men keldim deydi. Va bu ishlamaydi. Ishlamaydi, o'rniga dori, ba'zan melatonin batlarini ichishadi. Bioaktivni moddalar Amerikada xususan juda ham ko'p tarqalgan melatonin ichib, melatonin ichganida tashqaridan kelganligi uchun endi mana bu ishlamaydi. Chunki bor, dozasi organizmga yetarli. Yetgandagi bu ishlamaydi. Yana keladi, yana keladi, yana keladi. Bu ishlamaydi. Agar qo'lingizni gipsga solib qo'ysangiz nima bo'ladi? Ishlamaydi. Kichirib ketadi qo'l. Xuddi shunaqa bular ham endi kichrayib ketgan. Chunki yillar davomida buni ishlatmasdan o'rniga dori bu ishlashni ham esdan chiqargan. Masalan, xunik qilib tushuntirish uchun aytganimizda. Endi buni ishlatishga to'g'ri keladi. Bular paralizovani, paralichga o'xshab yotibdi. Kelmaydi, organizmga baribir. Kelardi-ku, top deydi. Men necha marta kerak desam, kerak emas deding. Bu ishlatish kerak emas. O'zingniki kerak emas degandan keyin ishlamay qoldi deydi. Ishlamadi-ku o'shanda, deyolmaysiz. Qachondir og'ir, qo'rqinchli vaziyatlarda bu ishlamay qolgan. Lekin keyinchalik buni tiklashni o'rniga siz dori berdingiz, organizmda uyqu uxlashga boshqa joydan modda keldi, bu ishlamadi. Endi buni ishlatib yuborish osonmi? Sizga savol. Buni ishlatib yuborish osonmi? Mana menga qanchada meni uxlatib berasiz deganlarga men ham savol beraydi. Buni 3 yil ishlatmagan deysiz. Endi men bitta seansda mana shu ishlamagan sistemangizni ishlatib bera olamanmi? Hurmatli aziz kuzatuvchilarim, mana shu videoni tagida shu savolimga javob qoldiring. Bugun o'zingizni o'zingiz uxlata olasizmi? Buning uchun nimalar qilib ko'rgansiz va bugun nimalar qilmoqchisiz? Balkim psixoterapevt yordami kerakdir. Hozir yuqorida aytib o'tdingiz, inson tush ko'rgan holatda miya ishlab turadi deb o'tdingiz. Bundan xulosa qilishimiz mumkin, demak, inson tush ko'rgan holatda uyquda miyasi dam olmasdan ishlab turibdi degan xulosaga kelamiz. Bu normal holatmi? Ya'ni ba'zi vaqtda eshitamiz, shunaqa insonlar umuman tush ko'rmayman deydi. Yoki ba'zi insonlar bor, faqat yomon tushlar ko'radi yoki umuman tush ko'rib uxlaydi. Qaysi biri yaxshiroq? Umuman olganda, uyqu jarayonida bugun kun davomida hayotingizni arxivga tashlaysiz. Uyqu payti miya obrabotka qiladi, ya'ni saralaydi informatsiyalarni. Bugun hayotimda nima bo'ldi, qaysilarni unutishim kerak, qaysilarni saqlab qo'yishim kerak, qaysi ma'lumotlar esimda qolishi kerak, qaysi ma'lumotlar umuman kerak emas degan filtrdan o'tkazadi va neyronlarga endi keragini saqlab qo'yadi. Ya'ni har bir narsani saqlab qo'yavermaydi. Shuning uchun biz bugun necha kilo guruch damlaganimiz yoki bugun tuzni qanaqasi sifatini olganimizni 3 yildan keyin esla olmaymiz. Bu bizga kerak emas ma'lumot bo'lganligi uchun organizmimiz u kerak emas senga, u hayoting uchun muhim emas deydi, unutadi. Ya'ni har kechasi biz unutish jarayonidan o'tamiz. Ammo shuni ichida bitta ma'lumot borki, unga yechim yo'q. Yechim yo'q. Ya'ni o'lgan otani sog'inish,
o'lgan otani ko'rgani borolmagandan afsus. Endi xuddi otasi kelib, meni ko'rgani kelmading-a, deganday bo'lgan tush ko'radi va ertalab yig'laydi. Men otam qabriga bormoqchiman, bugun tush ko'rdim deydi. Vaholanki, o'sha savol yopilmagan. Men otamni o'lishida ko'rgani borolmadim degan afsus yopilmagan. Ya'ni xudoning taqdiri bo'ldi, boromaganligimga roziman degan gap yo'q. Va endi u ochiq turganligi uchun har kuni eslatadi. Otang savolni berdi, ko'zingga ko'rindi. Yopaqo dedi miya. Kerak bo'lsa yopgin, qiynalib ketdi-yu ochiq turishidan deydi. Lekin u inson yopmaydi bu xavotirli, qo'rqinchli vaziyatni, chunki o'zini kechira olmaydi. Men borolmadim, afsus chekyapman, otam edi-ku, erini yomonlaydi, meni jo'natmadi, o'lib qoldi, o'lishidan bir kun oldin borolmadim, hozirgacha o'zimni kechira olmayapman deydi. Va har kuni o'sha tushlar ko'rib chiqadi. Tushlar insonni xavotirga solgan, qo'rqitgan, umuman bir so'z bilan olganda yopilmagan fikrlaridir. Va ba'zan bo'ladiki, endi inson hali ochilmagan fikrda ham ichiga kirib qoladi. Ya'ni u turmushga chiqmoqchi, lekin hech shu narsa bo'lmayapti va tushida go'yoki turmushga chiqqandek bo'ladi. Chunki organizm qiynalib ketdi bu savoldan. Va unga ko'rsatdi. Shunaqa bo'ladimi dedi. Keyin ertalab turadi, men turmushga chiqqanimni tushkorimman. Bir yoqimli bo'pti dedi. Nimaga? Organizm bu ishni qiladi. Organizm bu ishni qilishidan sabab miya qiynalib ketdi. Bir marta u dam olganini, shunaqami? Shunaqami? Sen turmushga chiqishing orzularing shunaqamidi deb kechasi ko'rsatadi. Keyin ertasi kuni o'sha narsaga erishish uchun undashga yoki qila olish uchun ishonch paydo qilishiga yoki yana bir marta o'sha narsani yopishiga, ya'ni harakat qadam qo'yishiga sabab bo'ladi. Va posttravmatik stress buzilishlarida uy yonib ketgan, suvda cho'kkan, bolasi qo'lda o'tib qolgan, ularda ham qo'rqinchli tushlar bo'ladi va u tushlar esda qolmaydi. Men dedi, juda ham yomon tush ko'rdim, ammo esimda qolmaydi. Nimaga esda qolmaydi? Esda qolishi yana qayta travma, ya'ni miya undan battar ham jarohatlanib ketish uchun qo'rqitadi, ammo esda qolmaydi. Va o'sha payt uyg'onib ketadi. Deb uyg'onib ketadi. Nafas yetmaganday, apnoya deymiz, tungi apnoya deymiz, ya'ni tunda nafas yetmaganday uyg'onib ketadi. Bularni hammasi o'sha insonda travma borligi, ya'ni psixologik jarohat borligi belgisidir. Psixologik jarohat borligini belgilari: yomon tush, tushda uyg'onib ketish, uxlay olmaslik, erta uyg'onib olish, uyalish, qo'rquv, jahl, asabiylik, juda ham qattiq agressiyaga berilish ham shu insonda yoki bolalar travmasi yoki undan keyingi qandaydir travmalar borligi haqida axborot ber. Bir so'z bilan aytmoqchimanki, miya ertalab uyg'onganda dam olmayaptimi? Demak, siz nevrozda yoki depressiyadasiz. Dori ichib o'tkazib yuboraman. Melatonin ichaman yoki qandaydir bir men dori ichmoqchi emasman, bir giyohlar ichmoqchiman degan fikringiz ham to'g'ri ham noto'g'ri. Uni ildizidan topib, ildizi bilan ishlashingiz sizni keyingi 10 yillik hayotingizda uyqusizlik bo'lishiga, nevroz bo'lishiga olib kelmasligini xohlaysizmi? Bugun sog'ligingiz, bugun salomatligingiz, bugun tushkunlikka tushmasligingiz va bugun ertangi kunni o'ylab yaxshi uxlashingizni yo'lga qo'yishingizni sizlarga tilab qolaman. Yaxshi uyqurasiz, yaxshi yashash uchun. Ammo o'sha siz sotib olgan divanda, siz sotib olgan oppoq choyshabda va yostiqqa bir oyligingizni sarflab sotib olgan yostig'ingizga bosh qo'yib, 4 soat, 5 soatlab uyqusiz bo'lib yotishingiz sizga hech qanaqa ruhiy salomatlik bermaydi. Qarshi, o'zingizga qarshi ma'noda uyqusizlik miyangizni charchatadi, sizni
qaysidir ma'noda qaritadi, sizni qaysidir ma'noda hayotda qiynalib yashashingizga olib keladi. Shuning uchun qimmat divan sotib olish uyqu sotib olish degani emas. Hamma svetlarni o'chirib, tinch, qotta xonadagi yotib olish uyqu sotib olish degani emas. Miyaga muzikani qo'yib olib, muzikaga berilib uxlayman deyish ham aldoqchi yo'l. Ayniqsa uyqu dori va yana qanaqadir bir giyohlardan foydalanaman deyish ham to'g'ri yo'l emas. Umuman tush ko'rmaslik, uxlagan vaqtda umuman tush ko'rmasdan uxlash bu normal holatmi? Umuman olganda inson 6 soatdan 8 soatgacha uxlashi va uyqusida ertalab uyg'onganida miyasi nima svejiy bo'lib turib, xuddi nima deydi, sog'lom bo'lib turib, yengil bo'lib turib uyg'onganligi bu yaxshi uyqu borligidan dalolat beradi. Ammo bir xillar 3 soat uxlashadi, 3,5 soat uxlashadi, ertalab bir kunga yetadigan kuch, bir kunga yetadigan miyaning tinchligiga erishadi. Bunday insonlar kam. Ammo bu ham norma hisoblanadi. Ya'ni men 3,5 soat uxlayman, har doim shunaqa bo'lganman, 2 soat ko'zimni yumib yotaman, uyqu dori ichib ko'raymikan degan insonlarga, agar siz qancha uxlashingizdan qat'i nazar, uyg'onganingizda miyangiz to'liq dam olganday turgan bo'lsangiz, bu siz uchun norma hisoblanadi. Va bir xil odamlar 11 soat uxlamagunimcha miyam dam olmaydi, erta turgan kunlarim yaxshi bo'lmayman. Bu odam uchun ham 8 soatdan ko'proq uyqu norma hisoblanadi. Balki hayotining ko'proq qismi uyquda o'tayotgandir, lekin o'sha inson uchun 10 soat uxlash uni normasi hisoblanadi. Va bu inson uchun 3,5 soat uxlayapti-yu, lekin miyasi sog'lom fikrlab, sog'lom uyg'onyaptimi, bu uchun ham norma hisoblanadi. Umuman olganda 85% odamlar 6 soatdan 8 soatgacha uxlashi norma hisoblanadi. Ba'zi insonlarda mana 3 soat, 3,5 soat norma o'zi uchun, ba'zi insonlarda 11 soat norma. Bu tushunishim bo'yicha individual kelib chiqadi. Hammaga har xil. Endi biz shu narsani masalan hayoti davomida ko'plab stressli, og'ir kunlarni o'tkazgan insonlar shunaqa 11 soatlab ko'p vaqt uxlaydida, u darajada ko'p stress olmagan inson 3-4 soat uyquga to'ynadi deb tahlil qilishimiz mumkinmi yoki yo'q? Yo'q. Agar u bolaligidan ko'p uxlasa va hech qanaqa boshda stresslar o'tkazmagan holatda ko'p uxlasa, bu uni normasi hisoblanadi. Ammo bolaligidan yoki o'smirligidan 6 soat uxlagan bo'lsa, miyasiga hayotida qandaydir bir og'ir vaziyatlardan keyin kayfiyati tushkun bo'lib, miyasi dam olmaydigan bo'lib, miyasi dam olishi uchun 10 soat uxlayotgan bo'lsa, bu kasallik hisoblanadi. Kunduzgi uyqu haqida gaplashsak, kunduz kuni uxlash bu yaxshi holatmi? Umuman olganda, kunduz kuni uxlash kunduz kuni melatoninni sarflash bilan barobar. Ammo ba'zan miya charchaganida yoki tana charchaganida bir qanchadir muddat uxlab olish insonni yana kuchga to'lishiga olib keladi. Masalan, Yevropada siesta degan uyqu bor, ya'ni 4dan keyin ular bir uxlab olishadi. Hamma banklarda ham, nimalarda ham bir 20 minutlik siesta, shu soatdan boshlanib, shu soatda tugaydi degan uyqu bor. Bu men uchun men o'sha holatni ko'zim bilan ko'rmaganim uchun men uchun ham bu noodatiy bizni jamiyatimiz uchun. Ammo ertalab 3,5da tong otib, 3,5da uyqudan turgan va kechqurun soat 8,5da ham kun botmagan bo'lsa, bu degani 16 soatlargacha kun 16-17 soat kun bo'lib turibdi. Tun esa
tez 6 soat bo'lib qoldi. Ana shu paytlarda ba'zan juda ko'pchilikda kunduzgini ozgina mizg'ib olish, ya'ni 16-17 soat uyqusiz yurish o'rniga ozgina mizg'ib olish degan narsa bor. Ammo bog'chalarda abetda uxlab olishing kerak deb ataylab majburiy uxlatganda, bir xil bolalar uxlamaganda, ularni majburlab ko'zini yumish va uyquga majbur qilish holatlari bo'lgan. Hozir ham bor. Bu narsaga doktor sifatida aytishim mumkinki, umuman olganda 1 yoshdan 3 yoshargacha bolani uyqusi 13 soatdan 15 soatgacha bo'ladi. 1 yosh bola 15-16 soat ham uxlaydi. Undan keyin uyqu kamayib boraveradi. Va 6-7 yosh bolada endi uyqu 12 soat bo'lishi kerak. Va o'sha 12 soat uyquni qaysidir qismi kunduzi, qaysidir qismi tunda bo'ladi. Ammo yosh katta, 60 dan o'tganda yana uyqu kamayishi boshlanadi. 4 soat uyqu yetadigan bo'lib qoladi. Bitta uxlab turaman-u, keyin uxlamayman deydigan bo'ladi 60 dan o'tganlar va uyqu dorisiga ruju qo'yishadi. Bu noto'g'ri, chunki 60 yoshdan o'tgandan keyin o'sha uyqu ham yetarli deyiladi. Sababi o'sha inson endi fikrlashi, tanasini mehnati bilan charchatishi bo'lmagandan keyin va nerv sistemasi yaxshi melatonin sistemasini qaritgandan keyin uyqu kamayib ketadi. Bu insonlarga ham sizning 4 soat uyqungiz yoki 5 soat uyqingiz shu qarilik vaziyatida norma degan bo'lardik, ammo u normaga 67 ga kirgan, 71 ga kirgan insonlar chidashi va qolgan umrini nimaga sarflaman deb qiynalishlari oqibatida ular uyqu ko'proq so'rashadi. Shunda kunduz kungi uyquni normasini necha soat deb olishimiz mumkin? Umuman olganda o'sha yosh insonlarda kunduz kuni uxlamaslikni o'zi norma. Ya'ni uni miyasi 6 soat, 12 soat ga va tanasi 6 soat 12 soat ishlashga yetyapti. Bu norma hisoblanadi. Ammo kimlardadir men uxlamasam bo'lmaydi degan yoki bolalikdan shakllangan yoki nerv sistemasi shunaqa bo'lganligi uchun, zaif bo'lganligi uchun o'rtada 6 soatdan keyin 1 soat yoki 20 minut yoki qanchadir uxlab oladigan insonlar ham bor. Bu uning normasi va o'sha normadan kelib chiqib ular ish topishadi. Ya'ni men shunaqaman, men o'rtada bir uxlab olsam bo'lmaydi degan o'zi biladi va o'sha o'zining xususiyati bilan hayotda o'z o'rnini topadi. Ya'ni uxlab oladigan odam bo'lib, uxlab oladigan ish, uxlab oladigan kasb va atrofdagilar ham kunduz kuni uxlab oladigan odati bor deyishadi. Sog'lom odamlar kunduz kuni uxlashi shart emas va bu uxlamasligi norma hisoblanadi. Uxlamaydigan odamlarga tavsiyamiz esa kunduz kuni uxlamaslikni tavsiya beramiz. Uxlamayapsizmi kechasi? Kunduz kuni uxlab olmang. Men bugun kechasi uxlamadim, kunduz kuni uxlab olay demang. Chunki kunduz kuni melatonin ajralmaydi. Faqat tungi uyqugina melatonin ishlab chiqarilishiga olib keladi va o'shandagi ishlab chiqarilgan melatonin ertangi kuningizga yaxshi uyquga sabab bo'ladi. Endi bugun kechasi uxlamadi, kunduz uxlab oldi. Endi yana kechasi uxlamaydi. Kechasi uxlamagandan keyin endi ertasi kunga melatonin ishlab chiqarilmaydi va ertasi kuni ham uxlamaydi. Shuning uchun bugun uxlamadingizmi? Kunduz uxlab olishga harakat qilmang. Shundagina organizmingizda uyquga ehtiyoji ko'payib, o'sha kuni ko'proq yaxshiroq uxlaganingiz foydaliroq. Kechasi nafas yetmaganligidan uyg'onib ketish holatlari ham bo'ladimi? Shunaqa diagnoz bor, sindrom obstruktivnego apnoe sna deyiladi. Ya'ni uyqu apnoesi. Apnoe degani nafas to'xtab qolishi.
uyqudagi nafas to'xtab qolishi va ba'zan bizga bemorlar kelishatda aytadiki, "Zemusoppa, turmush o'rtog'im chiqib tursa maylimi?" Chiqib turgandan keyin, "Zemusoppa, men qo'rqib ketaman, kechasi nafasi to'xtab qoladi, o'zini olti aytgim kelmadi" deydi. Bu holat bolalarda ham, o'smirlarda ham kuzatiladi va uni yonida yotgan yaqin insoni bilib qoladiki, qachondir qarab tursam, nafas to'xtab qoldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 gacha sanaganimcha to'xtadi. Ya'ni 10 sekundlar bo'lishi mumkin. Mana qarang, men hozir uxlayapman. O'zi uyquda nafas juda ham yuzaki bo'ladi. Nafas olgan sezmaysiz odam. Yelkalari ko'tarilishi yoki burunlari ko'tarilishi juda aniq birlar bilmas bo'ladi. Va o'sha paytda shunaqa qarayapsiz, nafas olmayapti, o'ziga ishonmayapsiz, ko'ziga ishonmayapsiz. Nafas olmayapti-ku, voy nafas olmayapti-ku. Voy 3, voy 4, voy 4, 5, hali ham olmayapti. 6, 7, hali ham olmayapti. 8, 9, hali ham olmayapti. Nafas og'ridi, qo'rqib ketasiz. Mana shu sindrom obstruktivnego apnoe sna kasalligi deyiladi. Ya'ni uyquda nafas yetishmaganligidan qo'rqib uyg'onib ketish yoki atrofdagilarni bunday qilib nafas ol, nafas ol deb yuborishi bo'ladi. Bu alohida mavzu, qo'rqinchli mavzu emas, ammo mana shu sindrom obstruktivnego apnoe sna degan kasallikni davolovchi ko'p yangi metodlar chiqib ketgan. Bizning klinikamizda sindrom obstruktivnego apnoe sna holatini davolash bo'yicha hozircha faqat psixoterapiya qilinadi, ammo keyinchalik buni o'sha apparatlari bilan davolashni ham klinikamizga kiritmoqchimiz. Xo'p, Zebo opa, inson o'zida uyquni tarbiyalay oladimi? Tarbiyalay oladimi emas, tarbiyalash kerak. Inson o'zini uxlashini tarbiyalashi kerak. Bugun 2 gacha uxlamadim. Bugun 3 ta kelaman. Bugun kompyuter o'ynagim kelib qoldi. Bugun mana shu kinoni oxirigacha ko'rib qo'yay. Har safar siz sizni uxlash mexanizmingizni izdan chiqaryapsiz. Nimaga har kuni ovqat yeysiz? Bir kun yeng, bir kun yemang. Xuddi shunaqa, bir kun uxlang, bir kun uxlamang. Qanday bo'ladi? Yoki aytaylik, bir kun kuni bilan ko'zingizni yumib yuring, qanday bo'ladi? Xuddi shunaqa uyqusizlik ham sizga jarohat beradi. Va uyquni tartiblash va to'g'ri uxlashni tarbiyalash o'sha insonni PQ deymiz, physical intellect hisoblanadi. Ya'ni biz IQ deb eshitib o'rganib qolganmiz. Ya'ni intellect quality deyiladi, ya'ni aql intellect dedi. Aql faqatgina mana miyangizda fikrida, matematikani bilishingizda, buxgalter bo'lishingizda emas, tananing intellekti degan intellekt ham mavjud. Uxlay olishi qancha unga ovqat kerakligini aniqlab, o'sha ovqatdan ortig'iga yo'q yemayman deya olishi, u qancha ko'tarishini, qancha yuk ko'tara olishini aniqlay olishi, qancha ko'zini bitta nuqtaga tikib turib, o'qib, o'sha o'qiganini qancha payt esda qola oladi, o'shani aniqlay olib, bundan ortig'ini qila olmayman deya olishi ham uni tarozisi va intellekti hisoblanadi. Ya'ni physical intellect hisoblanadi. Qaysi insonda physical intellekti kuchli bo'lsa, ya'ni ravnovesiya, ya'ni muvozanatni ushlash, suvda tanasini suzishni paydo qilish, chiroyli raqslarni tanada paydo qilish yoki sportda shu bitta narsani o'q bilan ura olish, glazamer deydi, ko'ziga qarab kelayotgan mashina qancha uzoqlikda, o'sha paytda men o'tib keta olaman degan ko'zni o'lchamlari, glazamerlarini shakllantirish, buni hammasi insonni
o'zidagi tarbiyalagan kuchi hisoblanadi va inson o'zini uyqusini tarbiyalashi ham bu uni kuchidir. Men hozir uxlab turaman deydi bitta inson, uxlab turadi, men o'zimga keldim, yuring ana uchta qilsam bo'ladi deydi. Ikkinchi inson aytadi, sen uxlab turding, men uxlamadim, men hali uchta qilolmayman, chunki bir soat ichida sen ham uxlading ham turding ham meni tinchlantirib olding, men shuni ishni qilolmadim, haligacha ko'zim ochib yotibman deydi. Mana ikkita insonni, biri kuchli biri kuchsiz ekanligi, biri tanasini idora qila olishi, uyqusini ham boshqara olishini shakllantirdi, ikkinchisi shakllantirmadi va tush ko'rmaslikni ham shakllantirishi mumkin. Men bugun tinch uxlayman, meni hech narsa bezovta qilmaydi degan insonni gapi o'ziga ta'sir qilib, o'sha narsani uyqusida boshqara olish qobiliyati darajasida inson o'zini tarbiyalay olishi mumkin. Sizda uyqusizlik bormi? Sizda gipnotiklarga, dori vositalariga qaramlik bormi? Siz uyqungizni normallashtirishni xohlaysizmi? Anchadan beri og'ir ishlarda ishlab, uyqingiz bo'lib, uyqingiz bo'lmay, oxir-oqibat uyqusizlik holatiga duchor bo'ldingizmi? Bizga murojaat qiling. 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qilasiz.